Inson uyquga ketganda aksariyat hollarda tush ko'radi. Bu holni doimo deyish ham mumkin. Ko'pchilik insonlar tushlar olamida yashashadi. Turfa olamning bugungi videoroligida tush haqidagi qiziqarli ma'lumotlarni sizga taqdim etamiz. Odam bir vaqtning o'zida ham xurrak otib, ham tush ko'rish imkoniyatiga ega emas. Aniqrog'i bunday qila olmaydi. Inson o'rtacha 75 yil umrini hisoblaganda, shu 75 yil davomida u 4 asr vaqt uzunligidagi tush ko'rarkan. Ammo shu 4 asrdan 6 yillik tushgina uning xotirasida qolarkan. Misr faraonlari o'zlarini quyosh xudosi Raning o'g'li deb hisoblashgan. Shuning uchun ularning tushi muqaddas sanalgan va ular tushlarini ta'birini aytadigan kohin boshqalarga aytmasligi uchun aksariyat hollarda faraon xastalangan zahoti uni o'ldirib yuborishgan. Platon o'rta osiyoliklar uchun esa Aflotun nomi bilan tanilgan qadimgi Yunon olimining yozishiga ko'ra, tushlar inson qornida paydo bo'lar ekan. Asosan jigar uning aytishiga ko'ra, tushlarning yaralish markazi sanalar ekan. Tikuv mashinasini ixtiro qilgan kashfiyotchi Elias Howe bu kashfiyotini juda qo'rqinchli tushida kattalashtirilgan holda ko'radi va oxir-oqibat mazkur ixtironi, ya'ni tikuv mashinasini yaratadi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, ko'p tush ko'radigan odamlarning 81% o'z tushlarini unutgan holda uyg'onishar ekan. Olimlarning tadqiqotiga ko'ra, uyqudagi inson har 90 daqiqadan bir marta tush ko'rar ekan. Eng uzun tushlar esa uzog'i bilan 45 daqiqa davom etar ekan. Bu ham bo'lsa, ertalabki uyqu paytida.